Assalomu alaykum, kanalimiz ahli. Nasib bo'lsa, ukalarim bilan kechki natijani потолок ka kelganmiz. Tayyor holiga tortib, xudo xohlasa, потолок imiz tayyor. Eski потолок ni ustidan, nasib bo'lsa, yangi natijani tortamiz. Bagetlarni qotirib chiqdik. Просто o'zini тяга si ko'nglimiz urmadi. Mana bunda раскос, рейка si qotib chiqyapmiz. Kuzatib turinglar, xudo xohlasa. Tortib bo'lgandan keyin ham qo'yamiz. Akalar, man ko'rsatgan natijamizni tortib oldik. Bitta ko'rib baho berib qo'yamiz. Bir soatlik ishimiz. Okey, gulchasiga bitta e'tibor beramiz. 7:30 ga 3:20 xonamizga tayinlangan натяжной imiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Instagram, YouTube, TikTok platformalarimiz bor. Hammasidan "Medev ustalar" deb qidirsanglar chiqadi. Pastga nomer qoldirib qo'yamiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Pa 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 pa. Swells on the body, they don't last. Blowing smoke and it's time to grow cold blast. Green Hills feel like Hemingway cold.